Qani mebelimiz bir obzor qilib ko'rsataylik-chi. Yo'q joyga tiqilgani qayerda? O'shadagi nima qilyapsiz bu yerda? Mebel kelganman bu yoqqa. Shu bratni ko'rsam hayotda qiziqishim ortadi. Qoching, obzor qilib olaylik. Hurmatli mijozlar, navbatdagi xonadonimizga istalgan pullarni olib kelib o'rnatib berdik. Qilingan ishlar bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Katta razmerda yonboshiga alohida polkachalar ham qilib berganmiz. Shkaflari katta razmerda 220 eniga. Kichikka besholka bo'ladi, jenskiy muskoy o'rtasi polka bo'ladi. Spanilari ham 2 o'nga 170 katta razmerda. Taglariga mexanizm qo'yib berganmiz. Kravatlarning tagida mexanizm bor, ko'tariladi. Qishda yozda qishki narsalaringizni bemalol qo'yib ko'rsangiz bo'ladi. Katta mexanizm qo'yganmiz. Kimga shunaqa ispanlagan turlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol zo'r mebelga murojaat qilaverasizlar. Kutib qolamiz.